Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz birodarlar, men İbrahim Daniyadan O'zbekiston Xalq Mehnat Ishlari Birlashgan Fronti harakatidan a'zosiman. Kecha chiqargan videom aytadigan joyga yetib bordi shekilli. Bugun telefonlarga qaraganda, yozilgan SMS'larga qaraganda ancha munchasini, ya'ni qo'zg'ab qo'yibmiz. Ko'rinib turibdi. Yana kechagi videodan ozgina davom etamiz. Mirziyoyevning asosiy maqsadi O'zbekistonni talon-toroj qilib, ya'ni yo'q qilib yuborish. Agar unaqa bo'lmaganda bu Mirziyoyev umuman boshqacha harakat qilishni qilasdi. Boshida mana suv toshqinidan boshladi, boshqarishdi va bu suv toshqiniga hech qaysi birini hech kimni bir jazolamadi. Ya'ni bu yerda mayda chudasini uni buni ya'ni boshiga kalta tekkan bo'lgani bilan asosiy bu suv toshqiniga ya'ni aloqasi borlar, ya'ni Mirziyoyev o'zi ham mana hech bir narsa qilishmadi. Mana uy qop ketdi bular. Uyini olamaganlar. Aşinde kop gitti bana yani sarson sargardon bo'lib mol mülkü yok olganlar. Aşinde kop gitti. Bura onlar eslemeyen koydu. Bana undan keyingi bugün holatlar özbeylerimiz bana karantin vaxtida chegarada kop gitti. Minglab minglab özbeylerimiz sarson sargardon bo'lib yoshlar yerlerde yotdi. Kim eslayapti o'zi narsani? İlliktalab özbeyler bana avtobuslarda yondi. Ular da kim eslayapti? Hiç kim işte sana esleme yaptı, haması uzun işi de uzun muamması da devam et yaptı. Ayet yapma ne keçeginde misal kıldı mı? Hani bir hayvandı, yarımını yaksa yarımı gelene yep, yani boş tarafı ki yem taşap boyu yaptı. Bir yani orka tarafını yok yaptı, küydür yaptı. Yani küydür işte tohtatsa yani yemini yiyip oturuptı. Kut dışına kabul yapız da biz. Bunlar yani bu odam halkı boş karış mexanizmi bularda qo'lida bor. Biladi qanchalik holatga dor oborib turib odamni jonini og'ritishdi. Ya'ni u yerga ne bo'sh qo'yib qo'yadi. Ana xalq o'ziga kelib olsin deb. Ya'ni oldiga yem tashab qo'yibdi. Yana bobbayginda o'zini yana qisib davom etyapti, yana davom etyapti ishini. Xalqni umarishdi. Nimaga sizlarga biznes qil deydi? Nimaga sizlarga o'qul, buqul, savdoingni qil deyapti? Hamma narsani sizlarga qil, o'rgatyapti. Tov bax deyapti, tuxum sot deyapti. Mana o'zi tuxum sotib, tov qilib, ya'ni tov baqib, tuxum sotib mana bolalarga, kiyovlarga Mercedeslar, Land Cruiserlar, endi balobatlar hamma narsani mindirib qo'ydi. Ko'ryapsizlar, minayotgan mashina Lamborghini'larga dor minib yurishibdi mana. Tuxum sotdi bu, tov sotib, ya'ni mindiryapti-da bu. Toshkent City qurdi. Mana tog'larda orasiga o'ziga milliard dollarga ya'ni dacha qurdi, tuxum sotib, tovuq sotib. Sizlar bilan biz yerimizni tayida oltinimiz bo'lib turib, tovuq ham ola olmayapmiz. Tuxum ham sotib ola olmayapmiz. Yer osti boyliklarimiz tiqilib yotibdi. Yo'q, lekin u tovuq sotib, tuxum sotib hamma narsaga ega bo'lib turibdi. Akalar, ukalar, ko'zimizni ochadigan vaqtimiz keldi. Agar sizlar bilan biz yana bu og'iz yopib indamasdan baliq bo'lib yurishni davom etadigan bo'lsak, ertagalik kuninglar voy deyatganda. Ertagalik kuninglarga hayvonlar yig'laydimi deyatganda. Alloh saqlasin kunlar yo'qolishdi. Lekin xuddi shunday shu yerga qarab ketilyapti. Sizlarning yer osti boyliklari, sizlarning haqqi, biz haqqimizni bemaslik uchun bor biznes qil deyapti. Bor chet davlatga chiq deyapti. U ishni qil, bu ishni qil. Lekin mo yer osti haqqoniy haqqilarni bergisi kelmayapti. U pullarga zavod fabrika qurgisi kelmayapti. U pullarga O'zbekistonni rivojlantirish xohlamayapti. Buni hech kim bilan bo'lishni xohlamayapti Mirziyoyev. Mana bor ko'ryapsizlar va'dani qil. Ana uni qilamiz, buni uni qilamiz. U sizlar u sadaqa qilib tashab qo'yayotgan pullari u mingdan biri O'zbekiston keltirayotgan daromadi, yer osti yurishi boyliklari keltirayotgan daromadi mingdan birini tashab qo'yibdi. Tasavvur qilinglar, qancha umaryapti bular. Karimovni mana nabirasi kuniga 5000 dollar pul sarflab otelda yotadi. Kim haqqiga? Kim puliga? Sizlarda pulinglarga. Mana yoshlar qo'liga telefon ola olmayapti, ko'tiga ishton ola olmayapti. Bolalar bor, uylana olmayapti, puli yo'q. Kasallar davolana olmayapti. Yo uyiga tom qura olmayapti. Ayniga rom qo'ya olmayapti.
Salafan qoqib yashayotganlar bor. Lekin Mirziyoyevni qarindosh urug'lari million pulni sarflab, mana kiyovcha, anaga jiyanchasi million dollar Qozog'istonni kazinosida yutkizib qo'yibdi. Mirziyoyev odam jo'natib kazinodagi qarzini yop beryapti. 3 millionlab dollarni. Sizlar pulga zor, zor bo'lib yuribsizlar. Haqqingizlarni, sizlarning pulingizlarni, haqqoniysizlar. Agar u pulni haqqoniysizlarga tarqat beradigan bo'lsa, manzilga yetib boradigan bo'lsa, zavod, fabrikalar qurilsa, ish joylar yaratiladigan bo'lsa, sizlar pulga zarar emassizlar. Sizlar umuman hech narsa zarar qilmay qolasizlar. Haqqoniysizlarga haqqingizlar beriladigan bo'lsa. Biz haqqimizni oladigan bo'lsak, umuman zarar qilmaymizsan bu narsaga. Hammamiz vatanimizda chiroyli, tinch, totuv yashaymiz. Hiç kim birbirini yani mol mülküge göz olaytırmazdan uzuniki uzuki yetadigan holatda yaşaymiz. Lekin nima bo'lyapti? Birbirimizga düşman qovuryapti bu. Saroy mullalari sizlar bilan bizni hamma narsaga shukr qiladigan qovuryapti. Ana bularda yillab miyamiz yuvib keldi. Karimov davrida yillab miyamiz yuvdi. Endi bular miyamiz yuvyapti. Endi mana hozirgi bizning yoshlarimiz haqiqatan bu sistema, bu hayot shunaqa ekan deb o'ylaydi. Lekin haqiqatan haqqoniy hayotni, bu hukumatni haqqoniy vazifasini yoshlarimiz umuman bilmaydi ham, sezmi, ko'rmagan ham-da. Bu hukumat qiladigan bularni vazifasini, hukumatni vazifasini bular bilmaydi. Biz ko'rdik o'z vaqtimizda, Sayyuz davrida ko'rdik. Hukumatni vazifasi bo'yindagi vazifaga nima bor? Zavodlar qurish, yo'llarni o'nglash, xalqni ya'ni issiq sovug'idan xabar olish, bolalarga sharoitlar yaratish, maktab, bog'cha, institut, universitetlar barchasi tekin bo'lishi kerak. Ya'ni xalqni ustiga xalqqa pul berib, ustidan foiz olish kerak emas. Banklarni ko'ryapsizlar, 1000 millionta bank olib ketdi. Sizlarga bergan puliga foiz, hamma narsa foiz. Hamma narsani ustidan foiz olyapti bu. Uzuniga ham, eniga ham pul qilyapti bu. Xalqni talon-toroj qilib o'ynayapti. Sizlarni biznes qildi, topgan pulinglarni yana tortib olyapti. Benzinda ahvolini qaranglar. Nalogini to'layapsizlar, ash yerdi. Yerda ahvolini qaranglar. Asfalt qilyaptimi? Yo'q. Nimaga? Ha, uni mashinasimi? U yurib, u mashinada yuradigan joylar juda tekis. Ular u mashinada yurmaydi. Ular Dubayda yashaydi, Turkiyaning yaxshi joylarida yashaydi, Fransiyalarga uchyapti, u Niderlandlarga boryapti, xohlagan joyga borib yashab yuribdi uni. Sizlarni pulinglarga. Sizlarchi? Haqqoniy pulni egalari. Nima haqqas holatda yashayapsizlar? Uylarda isitgani o'tiniglar yo'q. Shunaqa odamlar. Ya'ni qishloqdagi odamlar hozir haqqoniy qishloqda yashayotgan, o tog'li regionlarda, rayonlarda yashayotganlar qas holatda hozir. Atrofida daraxt qolgani yo'q chop. Yoqqani. Kichkina ko'chatlarni ham yoqib olishdi. Bu davom qayga dor davom etadi bu narsa. Endi sizlar ayrimlarimiz hozir issiqqina uyda o'tirib biz pulimiz bor ekan yo Mirziyoyev qarindoshi ug'iga mahallasida yashaymiz ekan svetimiz o'chmayotgan deb. Gazimiz o'chmayotgan deb. Lekin umumiy olganda O'zbekistonda bir chekara joylarini umumiy olganda qas holatda bo'lyapti. Qanaqa holatga borib qoldi? Bilasizlarmi, o'sha biz yomon ko'rgan Sayyuz davrida shu Madyarov savxozi hozir, oldin Kirov savxozi bo'lgan. Bog'ning ichida traktorlarga asfalt yo'l qurilgan. Traktorlarga nima kerak bor asfalt yo'li? Lekin shu vaqtda, shu davrda traktorlarga asfalt yo'l qurilgan. Traktorlarga bog'larda ichida angarlar qurilgan. Traktorlarda shu yashiqlar, meva-chevalar turadigan joylar qilingan. Ishchilarga ovqatlanadigan oshxonalar qilingan. Mehnatdan keyin ishni qilib turib, kelib bemalol ovqatini yegan, povarlar ovqat qilib bergan, hamma narsa bo'lgan. Ha, yoshlar bekar yurmagan. Shu yoz ta'tillarida, kanikullarda ya'ni yashiq qoqqan yoshlar bo'lgan, biz o'zimiz qoqqanmiz shu yashiqlarni donasiga pul berasdi. Qayga bor mana bog'da ishlaydigan bo'lsangiz, bog'da pul topsanglar bo'lasiz. Haftasiga pul berasdi. Hammamiz mana
Soyuz davri shunaqa bemalol davr bo'lgan ekanki, Moskvaga borib kiyim qilinib kelinasdi. Shunda 2-3 yashil meva olinasdi, bemalol ya'ni vagonga urib qo'yib ketilaverasdi Moskvaga qarab. Borasiz, sotasiz, olgan narsasini olib, bir kun, ikki kun gostinitsada yashayana qaytib kelinaverasiz. Biroq sen demagan. Bu hozir kapitalist liberallar nima holatga borib qo'ydi bizni? Boshqa davlatga bora olmaydigan holatga borib qo'ydi. O'zimizni vatanimizda o'zimiz ya'ni o'zimizni melisamizdan o'zimizni xalqimizdan qo'rqadigan qilib qo'ydi. Qo'lim qo'shnidan qo'lim qo'shniga dushman qilib qarindoshni qarindoshga dushman qilib otani bolaga dushman qilib bular. Boshqarish shunaqa bo'ladi. Bular shu holatda boshqaradi. Bir-birini dushman qilib bir-biriga qorovul qilib bular. Sizlar bilan biz yiyapmiz, davom etyapmiz. Bular xohlagan narsasini qilib beryapmiz biz. Kul bo'lish kerak bo'lsa kul bo'lib beryapmiz. Qorovul bo'lish kerak bo'lsa qo'lim qo'shnimizga qorovul bo'lib beryapmiz. Qachonga doğru davom etadi akalar ukalar? Bas qilamizmi bu narsalarni? Bularga qarshi birlashamizmi? O'zimizni haqqimizni olamizmi? Bilasizlarmi, necha milliard dollarlar binolar mana Yevropalarda turibdi. Arabistonlarda necha milliard dollarlarni investitsiya qilishgan, zavod, fabrikalar qurishgan. Sizlar bilan bizning pulimizga. Bilasizlarmi, agar shu zavod, fabrikalar Mirziyoyev va uni atrofidagilarga ishlamasdan sizlar bilan bizga ishlaydigan bo'lsa, sizlar bilan bizning o'zbek xalqini bemalol boyitadi. Bemalol oyiga ulardan kelgan daromad oyiga sizlarda har bittangizda hisobinglarga tushadigan bo'lsa, bilasizlarmi, nimalar bo'ladi? Dubay bo'lib ketadi O'zbekiston. Yo'llaringizlar o'nglanib, bolalaringizning kelajaklari o'nglanib, hamma narsa o'rniga tushib ketadi. Lekin sizlar bilan biz xolamayapmiz bu narsani. Mingirab o'tiraveramiz burnimizni oqizib. Bular bizni haqqoniy haqqimizni yeb ketaveradi. Mana mana shu zavod Yevropasida bormi, boshqa joyda bormi, bu binolar, uylar, hamma narsani agar bu Yevropadagi uylarda biroq yashamaydi, olib sotaylik, O'zbekistonga qaytarib zavod fabrikalarni quraylik. Asha Arabistonda qurilgan, Afg'onistonda qurilgan, Tojikistonda qurilgan, boshqa joyda qurilgan zavod fabrikalardan kelgan daromadni to'g'ri byudjetga kelib tushadigan qilib qo'yaylik. Byudjetga kelib tushgan pullar bog'chalarga ketadi, maktablarga ketadi, pensiyaga ketadi. Nogironlarga ketadi. Hamma narsa o'rniga tushadi akalar ukalar. Agar sizlar bilan biz boshqaruvni o'z qo'limizga olsak, kimiga dur ishonib yuraversak bo'lmaydi bu narsa. Boshqaruvni yetar bu o'z qo'limizga oladigan vaqtimiz keldi. Mana ko'rdik 30 yil nima holat bo'ldi. 30 yildan beri ya'ni 1% xalq foydasiga, 1% xalq foydasiga bu narsa qilgan yo'q bular. Xalqni qul qilib ya'ni boshqa davlatlarga qul qilib olib ketyapti. Bu sizlar ishonmanglar bu televideniyasiga, bular tanqid qilayotgan Ozodlik radiosiga, BBC O'zbekistoniga, Amerika ovoziga, El tuziga, boshqasiga ishonmanglar bularga. Bular haqqoniy Mirzi Karimov davrida Karimovga xizmat qilgan bular. Kritika qilishi bu Mirziyoyevni bunday ishtonini yechib qo'yib, kutini ochib qo'yyapti degani, u hamma narsa bu quruq Mirziyoyevni ruxsati bilan bo'layotgan narsalar. Quru maynavozlik bular. Sizlar bilan bizni ya'ni ko'zimizga tutun haydayapti. Ha, bular kritika qilyapti. Ya'ni sizlar bilan biz dardimizni bularga aytsak, bular yoritib chiqadi. Yo'q, Karimov davrida ham dardini aytganlar qamalib ketgan bularga. Mana Mirziyoyev davrida ham bularga informatsiya berganlar boshiga kalta yeb o'tiribdi. Bularda asosiy maqsadi O'zbekistonni demokratik davlat, O'zbekistonni bemalol kritika qilsa bo'ladi, O'zbekistonda muxolifat bor, boshqa bor. Mana biz ham qo'rqmay kritika qilyapmiz. Mirziyoyev hamma narsaga yo'l ochgan deb turib ko'rsatish uchun bu kanallar kerak. Ozodligi bormi, Amerika ovozi bormi, BBC'si bormi? Bular shuning uchun Mirziyoyevni quroli bu. Yevropaga bu o'zini demokratik qilib ko'rsatish uchun liberal davlat bo'l, liberal boshqarish deb ko'rsatish uchun bu boshqa ya'ni qo'llanyapti bu narsa. Tushunyapsizmi? Sizlar bilan biz bularga ishonib, ha, mana haqqo, har haqiqatdan bular tanqid qilyapti, boshqa qilyapti, endi o'zgarishlar bo'ladi, boshqa bo'ladi, tupurib qo'ygan. Tupurib qo'ygan, Yevropa ham tupurib qo'ygan, Amerika ham tupurib yuborgan O'zbekistonga qarab. U yerdan kim O'zbekistonga kelib o'tiradigan bo'lsa, shun bilan bular boshqa, bu shun bilan kelishadi bular. Shun bilan ya'ni davom etaveradi. Xalq nima bo'lyapti tupurib qo'ygan. Nima bo'ldi mana Afg'oniston, nima bo'ldi Iroq, Suriya, nima qilib yubordi bular?
Sizler öyleyseler ki ne mi bu Özbek halkının şaka var mı? Bu alakalı etibar verelim sizler bilen bizge. Yok. Hemen katarı sizler bilen bizi kırı uğradığı olsa buranın işi bu mıydı? Bura esle ben koymaydı. Eşme teke var adı ya da taşma teke var adı dedim. Esle koymaydı. Karimov bana öldürü var gelirler. Kim cevap verdi? Aytilerçi. Kim cevap verdi? Karimov ölüp gitti. Hamas Karimov kötü önge yaptı. Onu buyruğu, onu buyruğu. Bana onu hakikaten ot gelirler, başak gelirler. Benim ola yürüptü bana baş götürüp. Minilla odamlarda kır var gelirler yürüptü. Yani bula ondan köpünü kırradı. Mirziyev gördü bu narsani. Gördü ki Karimov o'z vaqtida javob bermadi. Bundan battarini qiladi, undan da bemalol yuradi. Yana ham chiroyliroq qiladi, yana ham battarroq qiladi bu. Ya'ni u paytda plan bo'lmagan bo'lsa, bundan endi undan da chiroyliroq plan qilib qiladi bu. Buni planini chizib beradiganlari ham bor. Shuning uchun akalar ukalar, yetar endi bu narsani. Devam edish, bas qilaylik, bularga qarshi harakat qilaylik. Bularga xizmat qilishdi, bularni baqishdi, bularni xotinini, qarindosh urug'ini, ya'ni 5-chi tochkalarni ishirishimizni bas qilaylik. Hamma narsani shularga yediryapmiz, ya'ni tursigidan paypog'iga dor qo'shib beryapmiz biz haqqimizga. Bolalarimizning holati nima bo'ladi bu ketishda? Aytinglarchi qachonga do bo'ladi xotin bola chaqasini bah beramiz bu o'ynashiga do'r bah beryapmiz bularni 4-chi xotini 5-chi xotiniga do'r bah beryapmiz bularni yoshlarimiz uylana olmayapti puli yo'q yetar ko'zimizni ochaylik birlashaylik akalar ukalar birlashaylik bularga qarshi vatanimizga ega bo'laylik o'zimizni yerimizga o'zimizni boyligimizga ega bo'laylik o'zingizlarning hayotingizni tikyapsizlar, belinglarga ozgina ip baylab, o Moskvaning visotkalarida ayni yuyakanlar bor. Nahotki bu shu aynidan yo shu nechinchi etajdan tushib ketganini qo'rqasiz, qo'rqmaysizlar-u, lekin o'zingizlarning haqqingizni so'ragani qo'rqasizlar. Agar sizlarning haqqingizni beradigan bo'lsa, sizlarning aynigilar yuviladi shuna qilib. Bu Mirziyoyevga o'xshaganlar sizlarning aynigilarni yuvadi. Sizlar o'tirasizlar shuna ofislarda. Sizlar o'tirasizlar shunaqa uylarda Mirziyoyevga o'xshaganlar sizlarni uylarda xizmat qiladi. Ularning bolalari xizmat qiladi. Nimaga sizlar tasavvur qila olmayapsizlar sizlar? Nima qanaqa qo'linglardan boylikni chiqarib yuborayotganinglar? Sizlar qulmassizlar sizlar. Qulmassizlar, tushunyapsizlarmi sizlar? Boy o'zbek xalqi juda boy insan, boy xalq. Biz yerimiz hammamizni boyitib yuborgani bemalol yetadi. Bularda o'g'irlangan pullar O'zbekistonga qaytib keladigan bo'lsa, hammalar millioner bo'lib ketasizlar. Lekin nima? Biz xolamayapmiz millioner bo'lish. Qul bo'lishni xolayapmiz. Shunday bo'lyaptimi? Xor bo'lishni xolayapmiz. Qachonga davr? Bolalaringizga shu narsani bemalol xush ko'ryapsizlarmi? Ravo ko'ryapsizlarmi? Qul bo'lishini, cho'ri bo'lishini, birovlar tepalab yuborishini xolayapsizlarmi? Bolalaringizga Ha yoshlar o'ylansin-chi bo'lmasa men bo'pti sizlarning otanglarning ishi bu ishi bo'lmayapti ekan sizlar bilan. Ha sizlar o'zingizlarning ko'zingizni ochinglar. Yetar sizlar O'zbekiston sizlarniki yoshlar. O'zbekistonda rahbariyatda yoshlar o'tirish kerak. U kimdir keli eshmat toshmatlar keli sizlar boshqarib berish kerak emas. Sizlar chiqinglar yoshlar chiqsin ashiga. Yetadi bunaqa ya'ni kimdir va'dalariga ishonib yurishimiz. Chiqsin yoshlar. Yoshlarni chiqaraylik, o'zbek xalqini ichidan chiqsin. Ashi ministri bormi, boshqasi bormi? Ashidan o'zimiz loyiq-loyiq insonlarni qo'yaylik shu rahbariyatga. O'zimiz boshqaradigan bo'laylik, xalq boshqaradigan bo'lsin. 50 yil, 100 yildan keyin farzandlarimizni boshiga bunaqa haromlar chiqib olmaydigan davlat quraylik. Biz bugungi kunimiz emas, ertagalik kunimizni o'ylab ish qilaylik, akalar ukalar. Har safar gapiraman bu narsani. Mening maqsadim uyiga bor rahbar bo'lib olish emas. Mening maqsadim shu o'zbek xalqiga loyiq insonlarni rahbar qilib bo'lsin. Lekin bizning farzandlarimiz ertaga xor bo'lmasin. Buralar kazzob o'g'irlarning qo'liga tushib. Bemalol boshim o'zini O'zbekistonda o'zimizni o'zbeklarimiz bemalol bosh ko'tarib yashasin deyapman. Maqsadim shu. Bizi agar zavodlarimiz tikalanadigan bo'lsa, bizi boyliklarimiz qaytib keladigan bo'lsa, qarzlarimizdan O'zbekiston qarzidan qutulib bemalol kuchli davlatlardan biri bittasiga aylanadi. Biz zarqmaymiz boshqa narsalarga.
Çigirelerimizi bemol açamız, zavod fabrikalarımızı kuramız. Hani koşun devlette adamları gelip işlesin. Özbek halka bemol uzun işini kısın. Bemol al yaşasın değil yaptı. Çünkü yapsalar mı? Her bittiler çünkü yüküp yapırılı yaptı. Her bittilerde faydaları, her bittilerde farzandilerde faydası yapır yapan bu yaptı. Yeter bunlar ya oldanı konuşlar. Sohtu muhalifatlar ki ergeçişler. Sohtu gepleri ki kuru gepleri ki oldanı konuşlar. Yeter hakeler görür. Yeter. Bas kılıyılık. Gözümüzü açıyılık. Telefon kılıyılar. SMS yazıyılar. Galası boyuta şeyler. Benim olur kaçan bosa cevap kılaman. Uzun kılı yazı yapsalar köp vaxta telefon köp bola da li oku gen ülgümeyi kol yapan buraya adam telefon köp bola yaptı onun arkasından başka yakı ötüp etip kol yapan sizler de li yazgen SMS ile deyen barçasını okumaya kol yapan çünkü telefon öte köp bola da keller köp öte köp telefon kel yaptı kogan şehrilerimizin telefonunu bermegenim hamması aşkar olup yani su bitige çıkıp olmasın diye yapız ayrımlarını karındaşı o aki ülkeler Özbekistan'da yaşayıp ular gibi basın bulmasın deyip yani bu koyanlarımızı, şehirlerimizi aşkar kalırmayaptı. Çünkü bunlar da karındaş ruhları gelip kattı uz vaxtı da basımlar bolu bitken. Çünkü için hemmemizi, şehirimizi, saftaşlarımızı aşkar kalırmayaptı. Bilemiz ki basım boladı. Çünkü için hakeler ülkeler bitti telefon mi uzunmikine koy gelmen. Benim ona telefon kalaslar. Vaxtı da cevap veremezsem üzül başıdan. Elbette ki cevap bir şey hareket kılaman, SMS yazışı hareket kılaman. Galatasaray'ı taşısıyla, o yani o son bir pasta işlemem, bir pasta yani Galatasaray'ı ben ateş yapayım. Çünkü için akeller ülkeler, videonu tarikat eyler, tarikatlarını kokmayalar. Birleşkeni kokmayalar, hakkıyla talep kıyana kokmayalar akeller ülkeler. Geleceğimiz için beraber küreşeylik. Ki yenge videolarda görüşkün çağır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.